O'z videolarimiz bilan millionlab yoshlarni sportga, futbolga qiziqtirib kelyapmiz. To'g'risini aytaman, media futboldan sal zerikdim. Kattalashish kerak. Endi navbat yoshlar bilan jonli ishlab, ularni rivojlantirishga. Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it upon my stomach. Throw it back up like I. 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun Unwanted Training nomli Unwanted Boys individual trenirovkalariga набор ni ochiq deb e'lon qilamiz. Bu futbol школа emas. Bu yoqda har bir bolaga individual e'tibor qaratamiz. Ularni ham futbol tomonlama rivojlantiramiz, ham butun O'zbekistonga tanitamiz. Eng asosiysi, bolalar bilan siz taniydigan shaxslar ishlaydi. Joylar soni juda qattiq chegaralangan. Hoziroq profildagi ссылка ga bosib, Telegram kanalda ro'yxatdan o'ting va O'zbekistondagi sanoqli bolalar qatoriga kiring.